Bilaman, qalbingiz bilan namoz o'qishni xohlayapsiz, lekin nimadan boshlashni bilmayapsizmi? Endilikda bu muammo emas. Qaranglar, bu elektronli joy namozimiz, ustoz joy namozi. Yoshi katta insonlar bemalol namoz o'qishni o'rgansa bo'ladi. Bismillah deb Alloh tomon siz bir qadam tashlang, Alloh siz tomon ming qadam tashlaydi. Ey, Alloh xayringizni bergur. Shuncha ne'matni berib qo'yyapti. Sog', sali, son sanog'i yo'q ne'matni beryapti Allohim. Siz shunchaki bir kunda 5 mahal namoz o'qishda erinchoqlik qilayotgan bo'lsangiz, uyaling do'stim. Endilikda mana bahana qilmang. Bahana qilmang, Rossiya bo'ylab yetkazib beramiz. Ey, Alloh xayringiz bergur. Buning uchun siz +7 953 159 96 06 raqamlariga WhatsApp yo Telegram va borani Max tarmoqlaridan ham murojaat qilsangiz bo'ladi. Qaranglar, ustoz joy namozimiz 5 mahal namozni 5 xil tilda o'rgatadi. Undan tashqari ham erkaklar, ham ayollar foydalansa bo'ladi. Qaranglar, qanchalik qulay. Ushbu videoda sizga manfaatli bo'lish uchun namoz o'qishda niyat qilgan insonga jo'natib qo'yinglar. Qachon emas siz sabab namoz o'qishga bir sajdaga yiqilib qolsa, siz ham sababchi bo'lib qolasiz. Qarang, mashalloh. Va assalom.